prezident matbuot xizmatining xabar berishicha bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev rossiya federatsiyasi prezidenti administratsiyasi rahbarining o'rinbosari dmitriy kazakni qabul qildi uchrashuv avvalida dmitriy kazak rossiya federatsiyasi prezidenti vladimir putinning samimiy salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi yaqinda o'tgan oliy darajadagi uchrashuv va muloqotlarda erishilgan kelishuvlar o'zbekiston va rossiya o'rtasidagi strategik sheriklikni mustahkamlash va ko'p qirrali munosabatlarni kengaytirishga kuch sur'at bag'ishlagani alohida ta'kidlandi tovar ayirboshlash hajmi ortmoqda sanoat kooperatsiyasi bo'yicha yirik loyihalar va ustuvor gumanitar dasturlar amalga oshirilmoqda davlatimiz rahbari o'zbekiston bilan rossiya o'rtasidagi keng ko'lamli hamkorlikni yanada rivojlantirish va uning salohiyatini ro'yobga chiqarish muhim ekanini qayd etdi markaziy osiyoda ro'y bergan voqealardan kelib chiqib mintaqadagi vaziyat yuzasidan ham fikr almashildi